Ichirib dunyoga keltirganlar. Shu o'g'limizni yoshligidan, tug'ilganidan Tillajon deyishadilar. Tillaxon dedilar. Shundan Gold degan nomi qolganki, sabab nima uchun otam uni Gold deysiz deganimni otam aytganlarki, balam, qiyomatgacha asraladigan tilla bo'ladi, zakotni ham tilladan beriladi deganlar. Shuning uchun hammamizga ham otam yoshini bersin, yurtboshimiz umrlari uzun bo'lsin. O'rta Osiyo bo'yicha butun prezidentlarni ichiga eng Alloh taolo ulug' prezident qilib qo'yadiki, shunday farzandlari shunday sharoit qilib beryaptilarki, sportga hamma qiziqyapti. Rahmat. E'tiborlaringiz uchun. Tog'dan tushmas qor bo'ling, dada. Baxtim uchun bor bo'ling, dada. G'ururimsiz or bo'ling, dada. Baxtim uchun bor bo'ling, dada. Tog'dan tushmas qor bo'ling, dada.